Do'stlar, Stark Money kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan Telegram bot orqali Toncoin ishlashni ko'rsatib o'taman. Videoni boshlashdan oldin shu YouTube kanalimizga obuna bo'lishlarini so'rayman va shu videoga bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Like bosib obuna bo'lgan bo'lsangiz, unda biz videomizni boshladik. Yana bir do'stlar, Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizga to'lovdagi botlar, to'lovdagi saytlar, barcha to'lovdagi bot saytlarni bizning Telegram kanalimizda topasiz. Unda biz videomizni boshladik. Mana do'stlar, bugun sizlar bilan Goal Ton botidan bugun ton ishlaymiz. Bu botdan sarmoyasiz ton ishlaysizlar, do'stlar. Ton ishlashdan oldin bu botni ссылка sini man Telegram kanalimga tashlab qo'yaman va shu videoni описания siga va kommentariyaga tashlab qo'yaman. Uning uchun botdan boshlash tugmachasini bosamiz. Bu yerda captcha beradi. Masalan, 8 dan 3 ni ayirsangiz, bu yerda 5 qoladi. Captchadan to'liq o'tmasangiz, botdan to'liq o'tolmaysiz. Bu yerda homiy kanali bor. Boti bilan homiy kanali bor ekan. Kanalga obuna bo'lib, botga start bosasiz, bo'ldi. Bu yerda tasdiqlash bosasiz. Tasdiqlash bosganingizdan so'ng bu yerda profil, do'stingiz taklif qilib, задание, bonus va bot haqida ma'lumot. Eng asosiysi, bu yerda portfolio ustiga bosamiz. Bu yerda siz har bir do'stingiz taklif qilganlaringizga sizga 0.35, 0.035 ta toncoin beradi. Buni narxini ham ko'rsatib o'taman videoni oxiriga. Diqqat bilan ko'ring videoni. Shu ссылка ni olasiz va do'stingizga yo kanalingiz bo'lsa, kanalingizda tashlab, har bitta o'tgan do'stingiz uchun 0.035 ton beradi. Maslahatim, do'stingiz shu botni o'chirsa, sizdan minus 0.035 tonni yechib bo'ladi bot avtomatik. Referral orqali taklif qilasiz. Bu yerda profil bor. Profilingiz haqida ma'lumot olasiz. Bu yerda ID, username, qancha yechganingiz va qancha pulingiz borligi. Bu yerda minimal withdraw bo'lsak, bu yerda 0.5 ton ekan minimal yechish. Bu yerda задание ham bor. Задание ko'rib ham bu yerda tonka ishlasangizlar bo'ladi. Keyin bu yerda bonus bo'limi bor. Bonus ham olsangizlar bo'ladi. Men oldin bonus olgandim. Bu yerda bot haqida tanishib chiqishlaringiz ham mumkin. Hozirgi kunda bu yerda erkaklar va ayollar degani bor. Erkaklar 4574 ta foydalanuvchi ekan. Uzr, adashdim. Bu yerda qancha foydalanuvchi borligi. Bot ochilganga shu kun bildi, adashmasam, 381 ta ton to'lab bergan. Ko'rishlaringiz mumkin mana. 81 ta, 81 yarimta ton to'lab bergan. Hozirni foydalanuvchilarni ko'rishlaringiz mumkin. Bir kunda 4,5 mingta foydalanuvchisi bor, botni foydalanuvchilari bor. Bu yerda top referralni ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana do'stlar, eng ko'p odam 127 ta referral chaqirgan. Do'stlarini taklif qilgan bu botda. Xo'sh, bu yerda yana botni. Xo'sh, bu yerda top pul yechib olganlarni ustiga bossangiz, mana eng ko'p odam bu 500 dollar degan odam bor ekan. 5,5 ta ton yechib olgan ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Bot 100% to'lovda. Botni yana isbot kanali bor. Ko'rsatib o'taman uni ham. Bularni ko'rsatib o'tdim sizlarga. Hozir man botni to'lov kanaliga o'taman. Mana do'stlar, Goal Ton botning ko'rishlaringiz mumkin. 4,5 mingta, уже 4500 ta уже foydalanuvchi bor bu kanalda. Ko'rishlaringiz mumkin, mana reaksiyalarni ko'rishlaringiz mumkin. Juda удар. Bot 100% to'lab bergan mana. Bitta ton, 0.5 ta ton yechganlar bor. Mana hozir ham yechishyapti mana. Soatga qarasangizlar, 6:15. Mana tepaga ham qarasangizlar, 6:15. Hozir ham pul yechishyapti bu botdan. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Reaksiyalarga qarab, juda ham удар. Bot 100% to'lovda. Bu bot qayerga to'laydi desangizlar, kripto botga to'laydi. Kripto bot ana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bu haqida ham video chiqaramiz tez kunda. Bot hozirgi kunda desam ham bo'ladi. Chunki bot ochilganga bir kun ham bo'lmadi. Уже bot anchagina ton to'lab qo'ygan. Mana do'stlar, juda ham ko'p ton yechkalar ham bor mana. To'lab berilgan mana. Bitta ham, beshta ham ton yechkalar bor, uchta ham ton yechkalar bor, mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana uchta yechgan. Mana 100% to'lab bergan, ton ichganlarni ko'rishlaringiz mumkin. Reaksiya juda ham удар. Do'stlar, videomiz shulardan iborat edi. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Telegram kanalimizda to'lovdagi botlar, to'lovdagi saytlar, barcha to'lovdagi bot saytlar bizning Telegram kanalimizda. Eng ishonchli bizning Telegram kanalimiz bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Konkurs ham bo'lyapti hozir. Bugun ham konkurs bo'ladi. Har kecha biz Telegram kanalimizda konkurs qilyapmiz. Mana do'stlar, botlardan pul ichganmiz mana. Sizlar bilan Pro Max botni ham ko'rsatib o'tgandim. Mana 100% bu botdan komissiya 1 rubl komissiyasi bilan bizning Payeer hamyonimizga kelib tushgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana konkurs pul to'lab berilgan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana yangi botlardan ham pul yechganmiz. Mana do'stlar, shu sababli bizning Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'ying. Mana bu botni ham to'lab bergan, mana isboti ham bor, mana ko'ryapsizmi? 0.5 ta ton 161 rubl bo'lar ekan. Kripto botga to'lab bergan mana. Bu bot ham to'lovda. Bemalol o'tib shu botdan pul ishlasangizlar bo'ladi. Aktiv juda удар bo'lyapti. Hozir 1499 edi, endi 1504 ta bo'ldi. Chunki odamlar do'stlarini taklif qilyapti. Do'stlar, sizlarga ham maslahat beraman bu botdan. Men ham hozir ishlayapman. Hali chiqarganim yo'q. Chiqarsam Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Yana shu video, yana shu botni video chiqaring desangizlar, shu kommentariyaga ham, shu videoni kommentariyasiga yozib qo'yinglar. Videolarimiz shulardan iborat edi. Keyingi videolargacha ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Hammaga omad.